sedana haqida payg'ambarimiz nima deganlar? O'zingizga bu sedanani lozim tuting. Albatta unda o'limdan boshqa narsaga shifo bor. Hoziroq buyurtma bering. Rossiyaning barcha shaharlariga yetkazib berish xizmati mavjud. Hozirgi kunda ko'plab erkaklar jinsiy zaiflik, surunkalik, prostatit va bepushtlikdan aziyat chekib kelishmoqda. Bu nozik mavzu bo'lgani uchun ba'zi erkaklar shifokorga murojaat qilishga uyalishadi. Turk epimedium asali erta bo'shanishdan aziyat chekadigan odamlar uchun erta bo'shanishni davolashning eng yaxshi usuli hisoblanadi. Uning ayollarga ta'siri homiladorlik ehtimolini ko'paytiradi, tanani energiya bilan ta'minlaydi, miya va xotira hujayralarini faollashtiradi.